Mana shuda. Hech o'ylamang. Endi bu yog'i bir marta videoga. Jimanglar bo'ldi. Yo'q. Qayda turmaydi. Ay. Kumush qo'y. Qo'y bos. Kumush qo'y, chiroyli qo'y. Bo'ldi tunmi? Chiqay. Yo'q hali. Ay otdim. Yatavotdim. Mana menga qo'ychi. Menga qo'y bo'ldi. Bo'ldi Humoyun. Qo'y. Atdim. Mana bugun aramizga o'g'il bola ham qo'yapti. Xina. Ey. Mana menga qo'y endi. Qo'y. Tanama. Tanamas. Tanima. Bo'ldi ketmaydi qo'lingdan. Boshqani to'laymi? Kerak emas. Mo'z o't bu. O't. Bo'ldi. Siz. Bor, chiroyli bo'ldi. Siz. Qo'y. Buni qayerga topsan? Qo'ysam mohiriyat eding. Keyin bu yerga ana qo'yib qo'yadi katta. Chiroyli. E, qilib qo'yadi. Berga qo'ysan, chizib chatda. Telefonni nima qilasan? Qara mana Firuz opangni qo'li qanday chiroyli bo'ldi. Yo'q, pishmacha. Yo. Qo'yadi. Telefon ber. Qo'yadi. Telefon kerak emas. Telefon nima kerak? Hozir uxlab qoladi baribir. Yolg'on aytadi. Hozir baribir do'konlar yopildi hammasi. Hayit, hayit. Yo'q. Hozir qo'yamiz, ha? Qismatchalar qo'yadi. Men o'zim ruxsat beraman, mayli. Kattangga aytaman, siz beradi. Ey, dada, urishadi, dada, qo'ymasin deb jo'natdi. Aytdim, lak qo'ymasin deb. Lak qo'yganiga qanday urishuvdilar? Eslaysan? Yo'q, ketmaydi. Dumlab tashlab yuboring. Yo'q, qanday chiroyli bo'ladi, buni qarang. Mana. Berkidan, yo, Firuz opang qo'li chiroyli bo'ladi. Ya. Ana ketmaydi. Ana. Ana ketmadi. Nima kerak ketgan, chiroyli turadi. Buni qara, Firuz opang qo'lini qara. Urishadi, sharmoma qilishadi. Ertangi qishloq borolmaysan. Yo'qki ketmadi. Bor, ana ketmadi. Chop yo'qki bo'lar so'ngra. Hozir yo'q, hozir senga moshinchani rasmini chizib qo'yadi. Ha? Kattang. Moshinchani rasmini chizib. Yuvma. Mana Firuz opangni qara, qo'li qanday bo'ladi. Sanikini ham shunday bo'ladi. Mana Firuz opang yuvmayapti, kel, kumushni qara, qo'li yuvmayapti-ki.